İçkariga o'tiraman. Siz önden çıkın. Mikrofonu yo'qmi? Sarvar chaqiring. Bo'ldi. Yo'qmi? To'g'ri. Aytmoqchi. Aka buning nima joyi oladi? Ha, oladi. Tamam. Biz hozir bizga qo'yadi. Bizga asma qo'ying. Boshlanamiz. Ha. Bu yoshi bu haqiqiy yoshi. Men hozir damlashga harakat qilyapmiz. Bu orasida son oshlarimiz hozir. Chaqaloqlarda. Xo'p, nes. Sizlarni Birinchi qozon ochiladi. Pirasadagi Shunga bitta. Yana Xudo xohlasa birinchi qozonimizga gumishlarni tashlashni boshladik. Birinchi qozonimizga guruchlarni tashlab, ziralarni beryapmiz. Bitta qozonimiz 20 minut, 25 minut atrofida. Keyingi videolarda qo'shlarni ochib bizim ulavara.
Dediler ha karavanıyla çok biriyle. Kesin lakin. İyi lakin. Ondan 15 minut aç var ya. Siz önden çıkışınız ya. Ramazxon. Şöyle ol. Şu ardan çek o orası. Bitti. Ha, Türkiye'de hal çıkardı. Ağzına da bu kadar kolay. Belki koyayım. Hele o süzü yaptırıyorlar diye. İki oynayalım şuna kayı. Ha. Nasıl görüyor? Hoppa bir dedim yani.
İçkariga o'tiraman. Bittasi yetganimi? Bittasi uyga bittasi o'zimga. 2,5 ta ekan Nodirjon. 25 ming so'm qarzingiz bo'ldi. 15 ming so'm 5 10 ming so'm. Qop tashlab berish unga butunguncha yop qoladi. Om bu Kimga bu? Ha, Ish bo'ldi. Aknoxon sizlarga qarang, ishlaring bittasi. Uchta bunga keyin bittalikdan bir yarim. Dog'ini olinglar, oshni sohbaga. bitta noni. Bo'ldi hozir 3 ta. Ani bilmayman, ikkinchisi Siroq ekan. 5 ming qayt. Yeme 5 misin aka? Bedana tuxumdichi? Bedana tuxumni ustiga qo'ydik, 2 ming so'm aka.